Imtihonga tayyorlanib keldingizlarmi? Uzr, domla, tayyorlanolmadik. Ey, men pora olmayman ey. Taklifnoma bu. Erga tegamiz. Salla birinchi kurs yo erga tegadi, yo o'qiydi. Bu yil o'qiganing olasan, o'zingdan o'zing baho yo'q bu yil. Dugonangiz qani? Akademiya olib ketdi, eplolmadi. Mana, mana deysiz, ana siz eplabsiz. Darsga tayyormisiz? Yo'q. O'tgan yil to'y deb bahona qildingiz. Bu yil nima bahonangiz bu? Man виноват emasman. Bir marta поддержка qiling. O'tgan yil ham shunaqa dedingiz. Bo'lmasa ikkita ekan, domlajon. Mana bugun imtihon. Hozir, hozir boryapman. Yo'q, bugun imtihon bir tiyin olmadim mana. O nimasi bular bir tiyin ilmasdan o'tib ketdi. Ko'ryapsiz, injiqlik qilyapti. Iltimos, uyga tashlab keling. Oxirgi marta выручать qilib. Yig'la. Jonga tegdi bular. Domlajon, to'yim bo'lyapti. Kun ora yerga tegyaptimi bular? Sallaga diplom diplom yo'q ey. Voy domla, 4 yil o'qib hech narsasiz ketamizmi? Nima ishlatasiz? Erlik bo'ling, farzandlik bo'ling. Oxirgi marta выручать qiling. Давай imtihondan o'tinglar, tamom. Tayyorlanishga vaqtimiz bo'lmadi-da. Yana nima bilan band bo'llaring? Ana shunday salla homilador bo'lasalar, tekshiruvchi kelsa domlalar kuchanadi. Talabalik davrim mening, davronlarning zo'risan.